Assalomu alaykum birodarlar. Mana bugun 10-iyun bugun 10-iyun sanasi Sharnotin Optim Qovun To'g'riz bozori. Mana Asaka Sharxon yo'nalishi. Kelaverasizlar do'stlar. Mana har kuni yangi tarvuzlar bor, lekin jinday narxlar qo'shilib qolibdi. Mana olishyapti bolalar. 3000 so'm 3000 so'm kiloga, 2500 so'm Optimga. 2500 so'm Optimga. Furalar qo'yilgan evaziga shunaqa bo'pti. Furalar qo'yilgan evaziga. Iloji yo'q endi. Bizda emas ixtiyor. Shu yerdan narx baland kelyapti, iloji yo'q. Joyida talamon bo'lyapti ekan. Bola olyapti mana. Kelaverasizlar, har kuni bor yangi tarvuzlarimiz. Mana hozir yangi mana fura kamazdan tushirishyapti. Kelaverasizlar do'stlar. Asaka Sharxon yo'nalishi Sharnotin mahallasi, 16-maktab yonida. Mana manzil. Endi narx o'zgarib turuvchi narsa ekan bu. O'shaning uchun xafa bo'lmaysizlar do'stlar. Mana qovun to'g'rizlar har kuni bor, xudo xolasa. Mana bolalar yuklashyapti.